Davom etamiz. Sardoba suv omborida vaziyat oqibatlarini bartaraf etish ishlari davom etmoqda. Toshqin tufayli hosil bo'lgan chiqindilar yig'ishtirilib, hudud dezinfeksiya qilinyapti. Yo'llar ochilib, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari tiklanmoqda. Bu ishlar natijasida oilalar asta-sekin o'z uylariga qayta boshlashdi. Darvoqe, hujjatlarni tiklash va boshqa masalalarda ham huquqiy ko'mak ko'rsatilmoqda. Voqealar rivojini kuzatib borayotgan muxbirlarimiz xabar qiladi. Mirzobod tumani. Tuman hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega yo'llar obdon ta'mirlanib, maxsus texnikalar bemalol o'tishi uchun sharoit yaratilmoqda. Albatta, turli tashkilotlar xodimlaridan iborat ishchi brigadalar barcha talofatlarni o'z o'rinda bartaraf etish uchun ikki smenada mehnat qilmoqda. Bu borada asosiy e'tibor fuqarolar turar joylariga qaratilgan. Avvalo talofat ko'rgan uylar ichidan fuqarolarning zarur jihozlari olib chiqilib, turli infeksiya tarqalmasligi uchun nobud bo'lgan uy hayvonlari ajratilgan maxsus joyga chiqarib tashlanyapti. Chiqindilar obdon tozalanib, barcha xonadonlar dezinfeksiya qilinmoqda. Asosiy maqsad aholi boshiga ish tushgan mana shunday paytda ularning og'irini yengil, mushkulni oson qilish. Muhimi, xalq orasida tushkun kayfiyat va sarosima yo'q. Chunki ular uchun davlatimiz rahbari tomonidan barcha shart-sharoitlar yaratib berilyapti. Ko'rib turganingizdek, mana bugundan boshlab Mirzobod tumani xalqi asta-sekin o'z uylariga ko'chib kela boshlayapti. Dar haqiqat, uylariga qaytgan fuqarolarning hayoti allaqachon o'z izida. Shoshilinch harakat paytida yo'qotilgan zarur hujjatlarni qaytadan tiklash uchun ro'yxat o'tkazilmoqda. Darvoqa aholining uyga qaytishi uchun avtobuslar harakati yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, davlatimizning yordami bilan barcha xonadonlarga kiyim-kechak va oziq-ovqat mahsulotlari tarqatilmoqda. Xullas, hayot o'z izida. Muhimi, fuqarolar orasida sarosima yo'q. Hozir uyimizga ruxsat berishdi. Mana bizga aholimizga unchalik, uyimizga unchalik zarar tegmagan, lekin harbiylar kelib, mana shu yerdagi suvlarni, yig'ilib qolgan suvlarni maxsus texnikalar bilan chiqarishyapti. Buning uchun rahmat aytaman prezidentimizga. Sirdaryo viloyatiga tashrif buyurib, xalq nima kim qanday zarar ko'rgan bo'lsa, ana shu zararlari hammasi o'z joyida bo'ladi degani uchun biz nihoyatda xursand bo'ldik. Xalq bilan uchrashib, har bitta inson bilan yuzma-yuz gaplashib, xalqni dardiga malham bo'lib, og'ir kunlarda boshida turdi. Barcha mushkulimizni oson qilishdi. Prezidentimizning o'zi Sirdaryo xalqi bilan uchrashib, xalqning dardini eshitib, ko'rib, ichida aralashib yuribdi. Mana hamma harbiy, hamma kuchlarni mana Sirdaryo viloyatiga tashlagan, hamma tomondan moddiy, ma'naviy yordam berilyapti. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Jarayonga o'nlab yuk tashuvchi va o't o'chiruvchi transport vositalari, ekskavatorlar, traktor hamda boshqa maxsus texnikalar jalb etilgan. Tozalash va ta'mirlash ishlarida har bir tashkilot xodimlari baholi qudrat faollik ko'rsatyapti. Olib borilayotgan shunday ko'lamdor ishlar natijalaridan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, bir necha kun mobaynida bu talofatlar to'liq bartaraf etilib, aholimiz bemalol o'zlarining uylariga kelib yashashlari mumkin bo'ladi. Mirzobod yaqin kunlar ichida yanada obodlikka yuz tutadi. Albatta, davlatimiz rahbari boshchiligida o'z vaqtida qilingan tezkor harakat talofatga yechim bo'ldi. Muhimi, barcha sog'omon. Zarar yetgan uy-joylar esa davlatimiz ko'magi asosida qaytadan tiklanmoqda. Prezidentimiz mana har kuni aholi bilan, oqsoqollar bilan birga bo'lib, yuzma-yuz xalq bilan gaplashib, xalqimizni tushkun kayfiyatdan chiqarib, ko'ngillarini osmon qadar ko'taryapti. Xalqimiz prezidentimizni kelib uchrashganidan ertangi kunga ishonch, ruhan ko'tarinkilik paydo bo'lyapti. Tumanimizga kelayotgan butun respublikamizning barcha viloyatlaridan ko'mak karvonlari keti uzilmayapti. Bugun behisob texnikalar ishlayapti hozir. Suv omborida ham, talofat ko'rgan hududlarda o'sha loyihalardan tozalanib, uy-joy atroflari tozalanib, harbiylar ishga tushib, o'zimizni tumandan hasharchilar, qo'shni tumandan hasharchilar, qo'shni viloyatdan hatto hasharchilar kelib, ko'chalar tozalanib, odamlar yana uyiga qaytyapti. Prezidentimizning o'sha kuni xalq bilan yuzma-yuz mahallalarda aytgan so'zining isbotini o'z ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Ishonamizki, qisqa muddatlarda yana mahallalarimizda shodiyonalar, xursandchilik kunlar, yangi uylarni qabul qilish,
yangi guzarlar paydo bo'lib, obod mahallalar paydo bo'lishiga bugun xalqimiz to'la ishonadi. Prezidentimizni mana shu aynan voqea joyiga kelishi, xalq bilan yuzma-yuz uchrashishi, xalqni ko'nglini ko'tarib, birorta xonadan birorta inson, birorta jarayon xalqni hukumatni e'tiboridan chetda qolmaydi deganini o'zi xalqning ertangi kunga umidiga, ishonchiga sabab bo'ldi. Biz sirdaryoliklar barcha xalqimiz nomidan avvalambor prezidentimizga, qolaversa o'zini xayr ehsoni bilan qatnashayotgan barcha yurtdoshlarimizga sirdaryolik nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Shu kunlarda Sirdaryo viloyati yo'llari turna qator yuk avtomashinalari, og'ir texnikalar karvoni bilan to'lib toshgan. Har birining manzili aniq. Suv toshqini talofat yetkazgan hududlarda qurilish ta'mirlash ishlarini amalga oshirish, aholining yashash uchun sharoitlarni yaratish asosiy maqsad. Ayni payt mahalla hududlari chiqindilardan tozalanmoqda. To'planib qolgan suv bartaraf etilib, evakuatsiya qilingan aholi vakillari o'z uylariga qaytarilyapti. Xalqimiz tinch qarab turgani yo'q. Hamma qo'ldan kelgancha yordam bermoqda. Hamma suvlar chiqarishga yordam beryapti. Bundan juda ham xursandmiz. Xalqimiz omon bo'lsin, tinch bo'lsin yurtimiz. Doktorlarimiz kelib, sog'lig'imizni tekshiryapti, dezinfeksiya qilishyapti. Ahillik mahallasining ahilligi ana shunday murakkab kunlarda yanada yaqqol sezildi. Ular bir tanu bir jon bo'lib, xasharga kelgan harbiylarga yordam berishmoqda. Qisqa muddatlarda toshqin zarar yetkazgan xonadonlar tartibga keltirilib, hudud qiyofasi o'zgarib boryapti. Aholimiz hozir shu paytgacha 55-60% qaytib keldi. Bugun kechgacha xudo xolasa qolganlar ham yetib keladi. Mana shu zarar ko'rgan, mana shu Olmazor Birlik tiklanish ko'chasida joylashgan 140 ta xonadonda hozir tozalash ishlari, suvni chiqarish ishlari bartaraf etilyapti. Albatta davlatimiz rahbarini nazoratidan keyin o'zlarini kelib xabar olganidan keyin fuqarolarimizni kayfiyatlari ko'tarilib, hozirgi bo'layotgan ishlardan rozi. Bu ham 5-6 kunlik mehnat, xudo xolasa bu hammasi ortda qoladi. Sir emas, talofat tufayli ko'plab xonadonlarda parvarish qilinayotgan uy hayvonlariga ham zarar yetgan va ba'zilari nobud bo'lgandi. Tozalash ishlarida mahalladan uzoqroq hududda nobud bo'lgan hayvonlar dezinfeksiya qilinib, ular zararsizlantirildi. Ikkita yo'nalishda ishni tashkil qilganmiz. Birinchi yo'nalish bu aynan o'sha talofat ko'rgan hududlardan evakuatsiya qilingan aholiga yordam ko'rsatish masalasi va ikkinchi katta yo'nalish bu aynan o'choqda o'sha 3 tumanda sanitariya epidemiologiya nazoratini va chora-tadbirlarni amalga oshirish bu ikkinchi yo'nalish hisoblanadi. Demak, birinchi yo'nalish bo'yicha bugungi kunda birinchi navbatda har bitta o'sha muassasada joylashgan aholimizga birinchi navbatda zarur tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida shifokorlarimiz, o'rta tibbiyot xodimlarimiz, undan tashqari sanitariya epidemiologiya mutaxassislari, bu epidemiologlar hamda dezinfektorlar albatta jalb qilingan. Bular albatta birinchi navbatda o'sha yuqumli kasalliklarni tarqalishini oldini olish maqsadida hozir har bitta muassasada o'z ishlarini amalga oshiryapti. Keyingi masala bu albatta o'sha joylarda o'sha ovqatlanish masalalari, toza ichimlik suvi bilan ta'minlash masalalari. Bu masalalar albatta markaz e'tiborida, aynan sababi buni oqibatida yuqumli kasalliklar chiqib kelishi mumkin. O'shaning uchun biz bunga alohida e'tibor qaratib kelyapmiz. O'sha hududda tahlilni o'tkazdik. Demak, o'sha mahallalarda, ko'chalarda birinchi navbatda o'sha joylarda toksik moddalar ko'milgan joylarimiz bormi, yo'qmi? Buni tahlilini o'rgandik. U yerda unaqa joylarimiz yo'q. O'shaning uchun bu juda yaxshi. Chunki qo'shimcha xavf tug'dirmaydi, lekin shu bilan birga u yerda demak mozorlarimiz bor. Albatta suv toshqin oqibatida demak hayvon o'liklari bor. Albatta buni birinchi navbatda biz ularni olib, ko'mib, o'zimizni tadbirlarimizni amalga oshirishimiz shart. Undan tashqari suv ketish natijasida, pasayish natijasida albatta demak hududlar bo'shaydi suvdan. O'sha paytda albatta bizning dezinfektorlarimiz va sanitariya epidemiologiya xodimlari o'sha yerda o'z ishini davom etadi. Har bitta mahallaga, har bittaga ko'chaga kirib, harbiylar bilan birga, favqulodda vaziyatlar xodimlari bilan, ichki ishlar vazirligi xodimlari bilan birgalikda albatta dezinfeksiya ishlarini amalga oshiradi. Har bitta xonadon, har bitta mahalla o'sha dezinfeksiya choralari bilan albatta qoplanib olinadi. Qurilish jarayonlarida yo'llarni tartibga keltirish, nosoz holga kelib qolgan ko'priklarni qayta qurish ishlariga ham qat'iy kirishilgan. Ayniqsa ariq zovurlar, katta kanallarda tunu kun ulkan texnikalar ishlamoqda. Evakuatsiya jarayonidan so'ng sokinlik cho'mgan mahallalarda yana hayot qaynamoqda.
xonadonlarda hamma o'z ishi bilan band. Xususan 5600 dan ziyod odamlar istiqomat qilayotgan Bo'ston mahallasi ahli ham ko'rsatilgan e'tibor va g'amxo'rlikdan g'oyat mamnun. Inson hayotida yaxshi yomon kunlar bo'ladi, ammo sabrli xalqimiz bunday qiyinchiliklarni hamjihatlikda oson yengib o'tgan. Bunga esa tarixda misollar ko'p. Muhimi, bugun qo'lni qo'lga bergan yurtdoshlarimizning o'zaro insoniy rishtalari amallarida, xayru saxovatlarida yanada yorqin namoyon bo'ldi. Sardoba tumanining yurtdosh mahallasida joylashgan Xolmumun Erkayev xonadoni. Uy egalari tayyorlagan palov 4 kun davomida aholisini sog'ingan yurtdosh uchun tarqatilgan bayram sovg'asi deb go'yo. Qo'rg'ontepa mahallasiga yondosh hudud sanalgan ushbu manzil ahli ham 1 may kuni xavfsiz hududlarga evakuatsiya qilingan edi. Bugun esa talofat to'liq bartaraf etilib, yurtdosh mahallasida favqulodda holatdan qisman zarar ko'rgan xonadon sohiblari yana o'z oshiyonlariga qaytmoqda. Mahalladoshlar esa Xolmumun akaning uyida tayyorlangan palov ustida xalq uchun qilinayotgan ezgu amallari, talofat ko'rgan hududlarni obodonlashtirish borasida qilinayotgan ishlarni alqamoqda. Yurtboshimiz 1 kundan boshlab biz bilan birga teng-teng ko'chama-ko'cha aylanib yuribdi. Qayerda nima kerak, nima texnika kerak, hammasini jalb qildi. Hammasiga bosh bo'lib turib ketgani yo'q, tushkunlik bo'lmaydi. Tushkunlik nega bo'ladi? Hammamizga yordam qilib yotgan bo'lsa, har tomon buni kelib turibsizlar. Ko'ryapsizlar, texnikalarni qarang. Odamlarni qarang. Men yordam qilaman deb o'zlaricha yugurib kelgan odamlarni qarang. Million marta rahmat. Lahomiz qahramoni aytganidek, uning faqatgina ekin maydoniga zarar yetgan. Uyda esa bemalol yashash uchun imkoniyat bor. Shunga qaramasdan yurtdosh mahallasida xizmat qilayotgan Favqulodda vaziyatlar vazirligi shaxsiy tarkibining mutaxassislari uyning yaroqliligi, oilaning yashash uchun zarari yo'qligini baholagandan so'nggina xonadon egalari uy anjomlarini joylashtirishni boshlashdi. Umuman olganda, Sardobaning yurtdosh mahallasiga yana hayot qaytdi. Qo'shnilar sog'-salomat bir-biri bilan yuz ko'rishganiga shukr ona aytmoqda. Tandirlarda esa yana issiq nonlar yopilmoqda. Sardoba tumanining favqulodda holatdan zarar ko'rgan mahallalari hududi yaqinida homiylikni muvofiqlashtirish markazlari o'z faoliyatini boshlagan. Respublikamizning har bir hududidan bu yerga qishloq xo'jaligi ekinlari, birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari, shaxsiy gigiyena vositalari, kiyim-boshlar keltirilmoqda. Beg'araz ko'mak karvonining oxiri ko'rinmaydi. Tuman ahli, xususan evakuatsiya qilinib, hozirda yashash manzillariga qaytayotgan yurtdoshlarimizning bu yerga kelib o'zlari uchun zarur mahsulotlarni olishlari uchun barcha imkoniyatlar yaratildi. Bizga uzluksiz bolalarimiz uchun gigiyenik vositalar, oziq-ovqatlar, turli kiyim-kechaklar bilan o'z vaqtida ta'minlab bermoqda. Bu o'rinda hozir guvohi bo'ldim. Andijon viloyatining karvoni kirib keldi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Biz sardobaliklar shunga amin bo'ldikki, biz bu qiyinchilikda yolg'iz qolmadik. Qo'rg'ontepada esa obodonlashtirish va tozalash ishlari avjida. Jalb etilgan safarbarlik kuchlari mahalla hududini to'liq suvdan xoli qilishdi. Hozirda uy ichkarisida qolgan yaroqli jihozlarni olib chiqish ishlari olib borilmoqda. Katta texnikalar esa hududdagi chiqindilarni tozalash hamda olib chiqib ketish ishlariga jalb etilgan. Ko'ngillilar guruhlarining soni esa tobora ortib bormoqda. Yaqin atrofdagi mahallalardan yurtdoshlarimiz Qo'rg'ontepaga kelishib, tozalash ishlariga o'z hissalarini qo'shishmoqda. Shuningdek, bugun Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlaridan Sardoba suv omborini ta'mirlash va qayta tiklash, mahallalardagi obodonlashtirish ishlariga yordam sifatida qurilish texnikalari karvoni ham yetib keldi. Ko'rib turganingizdek, respublikamizning barcha hududlaridan mana bunday texnikalarda shag'al, qum toshlar keltirilmoqda. Umuman, hududni obodonlashtirish bo'yicha respublika miqyosida katta ishlar amalga oshirilmoqda. Eng asosiysi esa mahallalardan xavfsiz hududlarga evakuatsiya qilingan fuqarolarimiz yana o'zlarining yashab turgan hududlariga qaytarilib, odatiy hayot tarzi boshlanmoqda. To'g'ri, boshpanasiz qolish og'ir. Odamlar suv toshqini chog'ida tahlikada hamma narsasini ham olishga ulgurishmadi. Hatto fuqarolik pasportlarini ham. Endi bu oilalarda avvalgi hayotni qayta tiklash uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. Bugun Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida suv toshqinidan talofat ko'rgan aholi uchun ruhshunoslar va huquqshunoslar, shifokorlar va ko'ngilli volontyorlar tinimsiz ishlamoqda. Ayniqsa, Adliya vazirligi tomonidan "Salom Sardoba, biz birgamiz" aksiyasi doirasida jabrlanganlar uchun huquqiy va amaliy yordam o'z vaqtida va joyida borib ko'rsatilmoqda. Tizim tomonidan odamlarga shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar, tug'ilganlik
to'g'risidagi, nikohni qayd etish, uy hujjatlarini tiklashda amaliy yordam berilishi ayni vaqtda qilinishi lozim bo'lgan yumushdir. Bunda adliya idoralari, davlat xizmatlari markazlari xodimlari evakuatsiya qilingan fuqarolar bilan yakka-yakka suhbat jarayonida ularning davlat xizmatiga bo'lgan ehtiyojini o'rganmoqdalar. Davlat xizmatlari agentligi Jizzax viloyat boshqarmasi tomonidan ushbu tadbirlar har bitta viloyatning tumanlarida amalga oshirib kelinmoqda. Salimaxon Yo'ldoshova ham suv toshqini oqibatidan aziyat chekkanlardan, u falokatdan omon qoldi. Ayni kunda Jizzax Olimpiya zaxiralari maktab internati yotoqxonasida. Bu yerda Davlat xizmatlari agentligi Jizzax viloyati boshqarmasi mutaxassislari Salimaxon opa singari hujjatlari yo'qolgan fuqarolarning ro'yxatini shakllantirmoqda. Aniqlanishicha, birgina Jizzax Olimpiya zaxiralari maktab internatida joylashgan 239 nafar fuqaroning 32 nafarida tug'ilganlik haqidagi nikoh qayd etilganlik to'g'risidagi guvohnomalari, fuqarolik pasportlari va kadastr hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Ko'chada ogohlantirish berildi bizga shoshilinch uydan chiqishga. Keyin chiqdik, shu shoshilinchni borasida hujjatlar uyda qolib ketgan. Nevaramniki qolgan hujjatlarimizni ololmay qoldik. Davlat xizmatlari agentligi tomonidan yozib olindi. Nevaramni metrikalarini to'g'rilab berishga. Davlat xizmatlari markazlari xodimlari 3081 nafar fuqaroda hujjatlari mavjud yoki yo'qligi yuzasidan monitoring o'tkazdi. Aniq bo'lishicha, 882 nafar fuqaroning 354 nafarida pasport, 392 nafarida tug'ilganlik, 145 nafarida nikohni qayd etish guvohnomalari mavjud emasligi ma'lum bo'ldi. Hali monitoring ishlari davom etmoqda. Kim pasportini olmagan, kim farzandining hujjatini, kim uy hujjatini tashlab chiqqan, boshqaman bo'lsa, do'ppi topilishi bor gap. Eng asosiysi xalqning ruhiyati tetik. Bugun butun o'zbek xalqi Sardoba uchun jon fido. Hududda ro'y bergan texnologik ofat xalqimizning birdamligini, uning hamjihatligi, yordamga doimo tayyorligini yaqqol namoyon etmoqda.